Şu hafta maşinamızdakiler 1500 dolar gibi birileri. Anakiler 1500 dolar pulu bari hürmetli olmalısın. Maş videoda tırsılar, cönat peyizler. Hemen düşündü. Bir yıl, yok bana yetip tuğlayın. Ne çalıyor şimdi bu yolda ki? 6 aylık. Akiler 6 aylık tuğlayın mı? Akiler narkını 5500 dolar koyuşup da kamı bu. Kolu kısayla buldun bugün? Yok, hala bulmadım. Hala bugün yok. Ne? Yo, bunu sizin özüm tölep getirmen deyse ki? 3 yarım mı? Akiler tölep getirmen sizlere giden 3500 dolar ki bir hemen değil yaptı. Hani? Akiler 6500 dolar kamı bu arada iş yaptı. Variyatı yapma sivil olarak kesinlikle? Nakt bulu ki. Bank kolosa ki? Her halde ağzı rastgele yok. Akiler, hoş, temirde geçtiğim cevap vermedi. Lekin her halde ağzı uç. Akiler 3400 dolar kırışken ege satışmadı. Variyat mı, bank mı yapma sivil olarak ki bunu? İşte ege. Telefonda 5700 dolar diş yaptı. Hürmetli obunatın 3 hafta maşinamızı. Kami yok iken, böyle şaşırlar iken. Ege kızıgı. Okur ağda kırışken ege motor. Hazırda tablo 400 dolar min turuptu. Tablo yazan ege hazır. Tablo yazış yaptı. Yazı motor. Aka xonlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh, hurmatli obunachilar. Akalar, sizlar bilan Muhammad Ali, Zo'r bozor 2 kanalini admini. Akalar, bugun xudo xolasa saharlabdan sizlar bilan birgalikda. Akalar, bozorga kelganmiz hurmatli obunachilar, Qo'qondan, akalar Farg'ona viloyatidan, Qo'qon shahridan hurmatli obunachilar, sizlar bilan mashina bozorida didor g'animat ko'rish turibmiz. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlardek Nexia bilan qotardaman. Hozir egalaridan Nexia 1, Nexia 2 akalar chiqib bo'lsa, Nexia 3larni ham qo'shib ketaveramiz. Hurmatli obunachilar, yaxshi o'tirib olasizlar, choy poyla qo'yib olasizlar, sabab akalar videoni strashniysiz olaman. Qo'ldan kelgancha o'zi akalar Qo'qonda ilak hammasi ko'p akalar dehqon bilasizlar, xabarlar bor. Lekin yana ham harakat qilaman akalar dehqonlardan chotki qilib suyumgalar qilib akalar arzonlarini, egalarini, holati yaxshilarini akalar pulni arzonlarini qilamiz. Akalar, sizlar bilan Muhammad Ali, hozir chotki qilib egalaridan so'raymiz, narxlarni birgalikda bilamiz. O'zim ham hozir keldim bozor akalar, narxlarni bilmayman. Ko'ramiz, qani narxlar balandmi, pastmi, bir qator kommentga yozib qo'yinglar akalar. Videolarimiz boshlab yuborgan akalar, like bosmagan bo'lsalar bosib qo'yinglar. Malojni Nexia 1 egasi kim ekan akalar? Ma'lumot bo'lsa bo'ladi akalar, buni YouTube'ga. Yil necha buni? Akalar, boshlanishiga Nexia 1 2006 yil ishlab chiqarilgan ekan. Mana, polni ko'rinishlari. Kraskamiz qanaqa endi boyaki bunda? 40% kraskasi bor. Qayerlarda endi aka, bir foizimi aytib berasizmi bir qator? Kapot qanot eshigida. Kapot qanot eshigida kraskasi bor. Akalar, gaz qo'yib qo'yishibdi, padralniki holatlari. Xo'sh, yaxshi holatda, akkumulyatorlari hamda usitlar aka, xudo xolasi o'zinikimi, yechilmaganmi? Yechilmagan, agar hammasi xo'p o'ziniki. Qani, balonlari mana yaxshi holatda, hurmatli obunachilar. Kalpechalar taqib qo'yishgan. Qani, shumkalarimiz yo'q. Shep mashina qayerdiki? Qo'qondagi. Agarlar Qo'qonni o'zini mashinasiga mana ko'rinishlari, signature hollari bor, linoleum qilingan. Probegimiz akalar 414 ming turibdi. Aka, motor qilinganmi bu? Qachon qilingan? Akalar 23-yilda oxirog'ida qilgan ekansizlar-da. Akalar 23-yilda oxirog'ida qilishgan ekan motor. Hozirda tablo 414 ming turibdi. Tablo yozaman aka hozir. Tablo yozishadi. O'zi motor qilgandan keyin hisoblanmaydi baribir. So'rab qo'yish biz vazifamiz. Mana. Bo'lni salon qismlarini ko'rinishlari. Xo'sh, gazlarimiz bor aytib o'tdim. Nechtali aka bu gazi? 90 tali. Agar 90 tali yoki 80 tali bo'lishi kerak gaz baloni. Qani zapaska balon bor, pollari yaxshi holatda. Zavoddan qo'yishdi. Hadavoy korobka motorlarimiz qanaqa boyaga? Yaxshi holatdami? Rasodlarimiz yo'q-a? Narxi nech bo'ldi yaxshi buni? 4800 deyapti. 4800 kami bor. Bo'l qisqani bo'ldim bugun aka. Qancha qilishdi? 4000 atrofida qilyapti. Akalar, narxini 4800 qo'yishdi. Akamizni bugun 4000 atrofida qilib pulni qisqan ekan bermadi. Qo'shganiga berasiz ekan-da. Variant gaplashib bo'lamanmi, bankmi? Bank gaplashamiz. Variantga savol yo'q, o'zaro. Akalar, variantga savol yo'q, lekin bank orqali kelishimiz mumkin ekan. Xo'sh. Aka, telefon nomeringiz unda bunga? 90li. 059 6409 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Bitta rasmiy bo'lsa mayli aka, oldin yoqtirsiz. Akalar, xo'sh, Nexia 2, Nexia 1 bilan qatorda davom etamiz. Hozir egalaridan so'rab, like bosmagan bo'lsalar bosib qo'yapsizlar degan umiddaman, hurmatli obunachilar. Aka, eshigini 1 minutga yopib qo'yasizmi, iltimos? Xo'sh, qaniychi, juda chiroyli turibdi mashina Nexia bo'lak bo'lib. Charchamay, savoz bersin aka. Akalar, ketdik bundan bu yoqqa, to'xtamaymiz. Nexia 2, Nexia 1 lardan pulni olamiz. Aka, gapiravering. Aka, Nexia'lar olaylik, keyin o'tamiz aka, u yoqqa jentraga. Qani, Nexia 1 egasi bormikin buni? Boyaga sizlardan emasmikan mashina? Ma'lumot bo'lsa bilan YouTube'ga shart emas. Narxini bilib ketsamchi aka buni? 8000. 8000 dollar. Yilichi? Akalar, 2007-mi, 8000 dollar deyapti. Saqlanganlardanmi aka bu? Yo'q, minilgan.
Juda qimmat, u qimmat, qimmat o'tinglar. Nexi kichik. Egasi kimaga agala? Qo'yaramizmi? Charchamasizlar. Assalomu alaykum. Qo'lingiz oppay. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobuslarni olib ketsizlar bo'ladi. Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsizlar bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qo'llarimdan hurmatli vatandoshlar, mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferli motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar, Zo'r bozor kanalidan oldim desalar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Akalar, Nexi 2ni 2014'dan boshlayapmiz. Xo'sh, so'z aka bu? Agar so'z gibrid motordan davom etyapmiz. 2014 klassika aka. Agarlar ikkita oldi qolot hamda kapotda klassikasi bor aka. Suvag yetmagan deyshyapti. Motorlarimiz ishlayapti, padrangi holatlari yaxshi akalar. Xo'sh, konditsioner yo'q, gazlar usorib deb qo'yishgan aka. 100 ta Toyota'dan gaz balon bor. Usitlar o'ziniki bo'y aka. Usitlar o'ziniki, yechilmagan deyilyapti. Qo'yilganmi aka? Nari tomoni. Agar sutur nari tomoniga qo'yishgan aka. Mana ko'rinishlari. Shunkasi bormi shep buni? Shunka, shunka qilinganmi? Shunga qilinmagan aka bu. Shunga qilinganga o'xshat lekin eshigingiz. Mana. Salon qismi ko'rinishi, poligi bor, sinachi qo'llari bor. Tirichlikmi aka bu shuni? Agar 235 ming probegimiz turibdi avtomashinada. Agar eshiklar qullar shunka qilingan aka. Ana o'zi bilinyapti, tayinotkasi bor. Ana, to'lning salon qismi ko'rinishi, chixol poliklari joy-joyda. Aka, motor hadovoylari yaxshi, buni korobkalari? Hammasi yaxshi holatda. Xo'sh, kapot nimalar bor aka orqada? Zapaska balon? Zapaskasi yo'q. Zapaskasi yo'q. Pol yaxshi holatdami? Akalar, pollar yaxshi holatda ekan, miltani bor. Narxini qancha deyapsiz aka buni? Banki var, yapıp erişke olsa 5.5 5.200'ye beremiz ya banki devam etkiz bitimiz 3.5 milimiz devam etkiz bitir özümüz namiz Egele kariyle hazır maşinamızı banki borakken nakdi gayetli yaptı 5.000 kaç ediyiz nakdi Egele 5.700 Bankler ne yapıyorsunuz? Kendi babamak ki 5.700'den? Yok iyi Egele magazin narkı 5.700 olur diye şey yaptı hırmatlı obunatın şu hafta maşinamızı Kami yo'qken, bo'li shashlanarkan. Eng qizig'i buni bankni ham bor ekan, hurmatli obunachilar, bankni yopib qolaman aka desanglar, uyog'iga ham kelishaveramiz ekan. Aka, Pahlavon aka, ismingiz Pahlavon akamidi? Aka qarang, bankni oling, bitta ko'rsatib qo'yinglar aka obunachilarga. Bitta padronni ma'lumot berib qo'ying. O'zining orqasida ko'rib, bank bo'lsa kerak deb o'ylaymi o'zi? Aka, qimmat sovg'alar do'konining jamoasi sizlarning, ya'ni musofirlarning xizmatida shay inshaalloh. Sizlarning nomingizdan shunaqangi islomiy sovg'alarimizni yetkazib berish va sizlarning nomingizdan chiroyli tarzda tabriklab kelish xizmatlarini taklif etadi. Sizning nomingizdan chiroyli qilib sovg'alar bilan boramiz, ota-onangiz va yaqin insonlaringizni she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan xursand qilib kelamiz. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling, Telegram va WhatsApp bilan aloqaga chiqing. Biz inshaalloh sizlarning xizmatingizdamiz. Musofirlar shoshiling. Yana bankimiz bor ekan, qaniychi? Xo'sh, necha yilga olingan aka? Mana 35 million olingan-a? 35 million olingan, hurmatli obunachilar. Yetib ketsa to'langan mana. To'lab qo'yishlar o'zi. Ha. 1 yilligini to'langanmi endi shunda? 1 yillik. Yo, mana yetib to'langan aka mana. Necha oylik shunda bilyapti aka? 6 oylik. Agar 7 oylik to'langan, buni oy to'lanib ketadi 12-chi kuni. 12-chi kuni uji to'lanib ketish kerak, to'g'rimi? Agar uji to'lanib ketish kerak ekan bundan buyog'iga mana. Jami akalar 35 million olingan, undan 7 oy to'lab qo'yishgan ekan. Yaxshi, akalar, buni o'zim aqlim yetadi, yechib olaman desa qancha beradi shunda? 50. 50 ekan. Naq. Yo'q, buni o'zim to'lab ketaman desa-chi? 3.5 million. Agar to'lab ketaman sizlar aka, 3500 dollarga beraman deyilyapti. Ana akalar, mashinani pulli ma'lumotini oldim aka, narx navosini ham, tarjih holatlarini ham ko'rsatib qo'ydik. Bankni tayyor, bankni so'raganlar uchun aka, chotki qilib mana ma'lumotlarni olib qo'ydim. Aka, nomerni aytib qo'yamiz bunga? 94-lik. 295-02-06. 295-02-06 raqamlariga telefon qilinaveradi aka. Nizom aka. Xo'sh, davom etamiz. Charchamang aka. Ani Nexia 1 Nexia 2lardan so'raymiz akalardan. Sizlardan emas aka, akalar bu. Egasi kim ekan buni? Qo'shib bersak bo'ladimi aka ma'lumotlar? Nechi buni yilishib? 96-yil. Ichkarida kolonkasi bormi aka buni? Akalar 96-yil. Magnetofon kolonkalargacha shotki qilib qo'yib qo'yish kerak aka. Kraskamiz qanaqa bo'ladi buni? Polni qilingan, akalar polni sepilgan ekan bunga. O'zi qanaqa bo'lgan? Radnoy svet aka? Ustiga sepilgan o'ziniki. Akalar
Ana özünün seviyeti salınıyor böyle genelde. Şimdi toprağını sevip işken egen salınıyor. Gazı var, padronelik havatları yakışık olattı. Ana kumadın. Strasnik kartta gibi yokmuş hep bunu. Kartta gibi yok ha. Kartelere yok. Üstü türler özünün kime kim dolası? Alışken. Üstü türler alışken egen. 96. 96. Ana. Balonları orta çok oladı. Tanrı röpkesi bu. Şüngelerimiz yok. Ana kadar sana oksu. Poliksine çikolarımız var. Joy joyda. Akele prebegimiz 739 mg prebegimiz turibdi. Tushunarli. Aka motor qilingan mashina? Qilinmagan. Motor qilishmagan. Mana. Misol o'xshab ko'rinish. Mashina qayerdiki boy aka? Akele Qo'qon shahrining mashinasi. Orqasini bitta ochib berasizmi aka? Tekmosa tutib qo'yaylik. 100 talikmi gazi? Akele 100 talik temir betdan gaz balon bor. Kalorikalar aytib yotdi 100 talik. Hamda bu tomon ko'rinishlari shunga qilingan zapaska balonlar ham akalar joy joyida. Bollar ham shunga qilingan ekan. Narxi qancha shu buni? Akalar narxini 3600 dollar kam bor deyshyapti. Bunga qilgani bo'lmaga? Qancha qilib so'ramasan. 3400 ga bermaysiz. Akalar 3400 dollar qilishgan ekan sotishmadi. Variantmi, bankmi gaplashsak bo'ladimi aka buni? Ishtiraga, telefon nomerlarga. 90'lı. 589. 0775. 0775 telefonu kamerayı telefonu kullanır. Çerçeve sabahız besin. Bir de variantı var. Nexia 1 var. Nexia kim var? Nexia bunu? Nexia yok mu? Variantı var. Nakkaya mı satılırsın ya? Fakat variantı mı? Malumat olsun bulanlar ki YouTube'da bunu. Arkadaşlar, Kokon'dayımız hürmetli olmalıdır. Kokon'da ya arkadaşlar. Nexia topladı variantı ki. Cevun çöyle ve hemen görmeyin arkadaşlar. Kokon'dan bir şeydi variantı ki. Hoş, variyatı bu arayken, yılın neçi bunu? 99. 99. işlep çıkardı ya. Kedas kemiz kanaka? Polni kılınge. Ekele polni kedas kası bu arayken. Motor kanaka bunda? Son. Son, motor koyup bir şeyin. Gazı bor. Gazı bor. Gazları bor. Kedas kası polni ekin hürmetli obulaşa bana. Bana o xolatları, yaş xolatı, kapı tosne bir kotorik ölüp bir resle. Üstü türlü geçilmegen bu arayken bunge? Ekele üstü türlü geçilmegen, hemense joy joyda. Hoş, maşını kıyırdık iyi deki bu? Kokon şahırındaki. Agarda poliklinonimlari bor, eshiklarini klop ichini sinamiz chexollari bor. Probegimiz agarlar 222 ming turibdi. Agar tablo yozadimi? Ha, agarlar tablo yozadi. Tushunarli. O'sha orqada tanirovkasi bor. Shumkalarimiz yo'q. Mana ko'rinishlari. Aka, hadavoy karok motorlar qanaqa javobni xudo olasa bunga? Endi temirga chiqib javob bermaydi. Har holda hozir asqoti yo'q. Agarlar, xo'sh, temirga hech kim javob bermaydi, lekin har holda hozir o'zlari minib yuribdi. Uka rasodlari yo'q deb aytib o'tilyapti. 100 talik gazi bor aka. Pollari yaxshimi holatlari? Pollari yaxshi holatda. Narxini qancha deyapsiz shu buni? Narxini 1.5 ming bersa, 700 dollardan boshqa 4 mingga beriladi variantki. Xo'sh, agarlar boshlanishga 1500 dollar beradi. Shunda? Oy 200 dollardan beradi, 1 yil. 1 yil. Agarlar mana aytib qo'ydi aka xonlar, 1500 dollar boshiga berasizlar. Keyin qolgan qismlarga variantga olsanglar 1 yilga olasizlar ekan. Oyiga 200 dollardan to'lab berasizlar ekan. Shunda 2400 bo'ladi-da, to'g'rimi? 4000 bo'ladi bergan pulimiz. O'p shu bergan puli bilan 4000 dollar bo'ladi. 1 yilga yana ham nasiyaga. Mana aka xonlar shunaqa variant qidirayotganlar uchun agar majbur emas, hammaga majburlikda emas, agar faqat taklif bilan aytishyapti. Puli ozlar uchun avtomashinamizga 1500 dollarga beriladi. Mana aka 1500 dollar puli bor, hurmatli o'g'lonlar, mana shu videoda tirslar jo'natib qo'yasizlar. Nexia 1 dish qovozlariga. Nomerlarga 91-lik 204-64-44 telefon raqamlariga telefon qilinadi. 91-lik. Charchimaga savol bersin. Xo'sh, hurmatli obunachilar, Qo'qondamiz. Nexia 1, Nexia 2 qatori nom etyapmiz. 1500 dollar ekan sizlar uchun. Chop yig'ilib Nexia'ni yaxshi holda bo'lgan ekanlar, Nexia 1 ni 1500 dollar evaziga topib qo'ydim. Variant asosida 1 yilgacha. Nexia 2 kimdan aka? Egasi yo'qmiga akalar buni? Qo'shsa bo'ladi aka ma'lumotni buni. Şart demez mi yok ki? Nasıl oluyor? 11 ile 260 mil gel. Egele 2011. Hoş, bro otomatör. Kendisi yerleri bol hürmetli kendisiyle, akede kendisiyle bor işliydi. Kaç yürgen? 260. Akede 260 bin prebegimiz bor. Kelas kamiz kanaka bu akede bunge? 15 faiz. 15 faiz suvagi butun. Hayır da ki o 15 faiz. Akede arka kanat kanla arka işiydi beti de bor akede 15 faiz. Kelas kaz. Şunarlik. Hoş. Rasodlarimiz yo'q aka, hadavoy kanopkalar jiqmi? Tanirovkasi bor akalar, kanopka hadavoylari jiq ukan deyilyapti. Ye, shumkasi bormi buni? Agar shumkasi xo'sh, 4 teshikli ekan-a? 4 teshikli shumkasi bor ekan akalar, mana eshiklarimiz polni knopkichni
lüks holatda. Ana sinet chixollari bor. Linoleum qilingan, polikchasi yo'q. Palabegini aytib o'tdim. Monitori bor ekan aka mashinaning. Monitorlarigacha bor aka holar, kichkinagina. Tushunarli. Mashina qayerda kishib? Bog'dodda avtomashinasi. Mana. Salon qismini ko'rinishlari. Tushunarli. Xo'sh, gazi bor 100 tali. Ustalimaki, agar 100 tali termitdan gazlari bor. To'tta baloni yaxshi, rasodlarimiz yo'q deyilyapti. Zapaska balon yo'qmi orqada? Bordi. Zapaska balonlar bor, holati yaxshi. Agar kruch danjet ham yo'q joy-joyda. Narxini insal yengiroq qilib ayting aka buni. 6000 dan tushib keladi. 6500 kami bor. Akalar 6500 dollar kami bor deyishyapti. Variantga gaplashib bo'larmi sizlar? Naqd puliga. Bank qilib olsachi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Bankda sizga pul beradi-da. Akalar bankda akiga pul berasizlar, aka o'yindan chiqadi, mashina nominalariga o'tadi akalar. Bankda olgan qarz pullaringizni akalar oy davomida bo'lib-bo'lib to'lab berasizlar. Uni ham bank bilan kelishsangiz, necha choyga necha puldan? 260 ming bo'ldi aka. So'ragani bo'ldim shu buni bugun. Qancha qilish naqdga? 6050 qilyapti. 6050 ga bermaysiz. Ustiga dumalaganiga berasiz ekanda. Telefon nomerlar aka? 91 lik. 90 lik deyoring. 90 lik. 344 33 52 o'z telefon nomeringiz aka. Agar mana yaxshi variant bo'lyapti, bank ham qilib beraman deyilyapti. Mashina holati yaxshi ekan. 15% kerakki eshik bilan kirlov orqa kirlov deyilyapti. Akalar, menimcha yaxshi mashina ko'rsatdim. Yo'q qola bo'lsa telefon qilinglar. Charchamay savdoz bersin aka. Agar pulim bo'lganda aka o'zim Nexi 2 ni ish qilib olsam, tisli topib qo'yardim. Tortishib netib. Xo'sh, davom etamiz. Qorasini egasi kim ekan akalar? Qo'shib qo'ysak bo'ladi aka ma'lumotlar YouTube'ga. Nechchi buni yilar? Agar 2011 dan nom etyapsiz. Kraskamiz bormi yo'mi shu bunda? Nech foiz deb? Bilmaysiz. Agar krask 30%? Agar 20-30% kraskasi bor taxminan, lekin to'chni bilmayman deyishyapti. 2011 yili. Motor qanaqa bunda? Motor 3-4 kun oldin qildim, mafitana. Do'st, bro. Agar bro 6 motor 3-4 kun oldin motor qilib qo'yishibdi, hali APK'dan chiqqani yo'q. Tushunali, 24-inchi yil uchun motor qilib qo'yishibdi buni. Mana akana. 1.6 motor Camel akkumulyatorlari bor. Xo'sh, padralukalari yaxshi, gaz somirga qilib qo'yishgan. Aka, ustitullar qanaqa endi bunda? Joy-joyda. Tegilmagan. Agar ustitullarga tegilmagan, old orqa tomonlari pechat. Mashina qayerdiki o'z boyaki? Boyadan avtomashinasi. Mana. Xo'sh, balonlarimiz holatlari yaxshi ekan. Ko'p bo'lmadi qo'yganligi. Tonirovkasi bor, shumkalari yo'q. Salon qismi akalar. Xo'sh, polik bor, linoleum yo'q, sinch chixollari ham bor ekan endi yo'qdan ko'ra agar eski kelsalar ham chixol bor yo'qdan ko'ra. Probegimiz qancha edi? Agar 518 ning probegimiz bor. Tablo ishlaydi-da, yozadi. Tablo ishlaydi yozadi. Orqam bitta ochib berasizmi oyaki? Bitta pollarni ko'rsatib beringlar. Ochiqmi? Ochilmaydimi? Ochiq ekan, ha? Mana akalar. 100 talimi aka? 100 tali. Aka, onlar termitdan gaz balonimiz 100 tali. Surok ko'rdingiz qancha bunga? Yaroqli muddat. Bilmaysiz-a? Yaroqli muddat haqida ma'lumot kelganmiz. Xo'sh, damkratlar bor, balonlar ham akalar, zapaska balon bor. Pollar ham endi akalar o'rtacha holatda yilga yarasha. Xo'sh, yaxshi. Narxi nech pul deyapsiz boyaki buni? Ey, yopib qo'yib balon. 5000. Akalar, narxini 5500 dollar qo'yishibdi, kami bor. Qo'l qisqani bo'ldim bugun? Yo'q, hali bo'lmadi. Hali bo'lgani yo'q. Akalar, realni oluvchi bo'lmayapti bugun. Xo'sh, arzonroq bersangiz, xudo xolasa, obunasa telefon qilishadi, aka. Variant mı, bank mı gaplashamizmi? Yo, bank bo'lmaydi. Variant bo'lsa qisqa muddatga ham pul bo'lsa kelish. Hali bo'lmasa, akalar, o'sha Qo'qondan hurmatli obunachilar, vahima qilmanglar akalar. Qo'qondan xudo xolasa mana Nexia'lar akalar variantga beradigan akalar topyapman. Tepiroqqa dash yursam akalar, yana ham variantlar chiqadi. Uka, variant qilib beraman deyilyapti, faqat qisqaroq muddatga amaki. Akalar qisqaroq muddatga. Bu yangi yildan Qo'qonda ko'pchilik variantga berib yuboradi shekilligi. Xo'sh, qancha pul borga berasiz? Bir yarim ming puli borga bering. Yo'q, unaqa ketmaydi. 2000 puli borga bering. 2000 dan 2000 normal narx lekin aka variantga boshlanishiga. Beraverasizmi? Agalar gaplashamiz deyilyapti, uydiga 90% uka beraveraman degan. Telefon qilasizlar. Aka jonim, uka jonim qilsanglar, xudo xolasa 2000 dan puli bor ekanlar. Variantga sizlarga mashina topib qo'ydim. Bitta narsa qolyapti akalar, telefon qilish kerak. Mashinani bitta kami bor, bitta shopper shu. Boya hamma yo'q joy-joyda ekan. Telefon nomeringiz boyaki? 94 lik. 441 44 59 lik raqamlarga telefon qilinglar. Charchamay savdoz bersin. Bu ma'lumotni ma'lumotini olsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Amaki, narxini bilib keting unda buni. Yili bilan. 5.5 11. 11 5.5 ming dollar kami bor. Charchamay. Nomer qo'yasiz sotgani? Charchamay, savol bersin. Akalar, 11'de 5500 dollar kam bor deyilyapti. Xo'sh, videoga olma nomer qo'ymasam, bir qator egasi narxi bilan yilni bilib ketyapman. Biz uchun qiyin emas.
Hani içi? Ne ikisi burada? Gaz kim agen bunu? Sizlerden mesma keler? Evet, şey gaz kim bunu? Malumat dosyayı bulan bu akeli. Koştu bulan bir şey. Ha, benim ben de bir şey. Kıkkıdır yok. Akeli yaran silahı yok. Ne için bu neydi şey? 99 kurmadılar bu neşler. Mal akeler. Kapı dosyayı kursatı bir tüketi. Görünüşleri. Gazları var akeli. 100 tane bu akeli gazı. Dehkançılık ama şuna. Akeler dehkançılık maaşına dehkalarına söp yakılıyor. Hoş, 100 tane temetten gazı var. Motorlarımız görünüşü. Yani son sakya motoru. Akeler son motor. Hoş, padralık yavutları yakışı. Üstüdürler kaynak bu akeli bunu. Özünlük geçilmeyken. Akeler üstüdürleri özünlük geçilmeyken halatı. Kraskası soradı mı bunu? Kraskası asistir bu ya. Polni. Akeler kraskamızı polni asistik bu işken ake. Balonlarımız halatı. Lan akeler. Ortaça halatı. 15 lazım yerde. Hoş, tane röpkesi var. Salon kusu. Prebegimiz kaçı bu akeli bunu? Tablo yazar mı? Yazar. Kaçı motor kılınge? 23-ci yıl. 22. Akeler 22-ci yıl motor qilib qo'yishgan ekan, probegimiz. Xo'sh, probegimiz 695 ming, hozirda probeg yozadi. Polik bor, sinachi qo'llarimiz, joy-joyda magnitofonchalari bor. Tushunarli. Aka, mashina qayerda yig'i o'zi? Tanirovkasi bor. Ani, tomon qismlari, salon qismi ko'rinishlari yaxshi holatda. Xo'sh, mashinalarning qayerdaligini hali bilganimiz yo'q. Etan gaz bo'lari 100 talik, pollari ochilmayapti-yu bu. Pollari shunga bo'lgan ekan. Zapaski balondan bor ekan, tankiratgan akalar joy-joyda. Mashina dehqonchilik. Qani edi shep? Shep mashina qayerda kiydi? Bu oydan. Bu oydan mashinasi. Narxini qancha qo'ydingiz? 1000. Akalar dehqonchilik mashinamiz bu oydan ekan. Akamiz narxini 4500 dollar qo'yishdi. Qo'l qisqani bo'ldim bugun. Mashi bozor. Qilyapti. Qancha qilish sir bo'lmasa, obunachilar bilib qo'ysin aka. Real yoluchi borman axir. Shu yerda shtir puli bilan qildim endi narsa narxi. Akalar real yoluchi o'tib turibdi aka. Lekin bermagani akamiz shu sirligini aytmayapti. Variant bank kelishi bilan buni. Yo'q, shtir bo'lsa. Naqdiga. Akalar bu yaxshi shtir ishdi bitir. Telefon nomeringlar bo'y aka. 90. 90-chilik. 709 087. Real yoluchi dehqonga arzonroq berasiz xudo xolasa. Ha, kelishtirib beraman. Akalar telefon qilinaveradi. Biz beraveramiz shu atrofda odam bo'lsa. Yashasin. Akalar davrimiz, savrimiz ham yo'q, yevkana ishlashli odamman deyilyapti. Charchamang, kasal ovoz bersin. Akaxonlar, hurmatli obunachilar, sizlar bilan akalar Zo'r bozor 2 Muhammad Ali bo'ldi akaxonlar. Qo'qonda Nexia birlar qatorida akalar cho'p yig'ilib videolarni oldim. Xo'sh, hurmatli obunachilar, qolayotgan narsa sizlardan bitta narsa qolayotgan akalar, agar videomiz sizlarga jichcha bo'lsa ham ma'noli, agar jichcha bo'lsa ham foydali bo'lgan bo'lsa, akalar videochamiz foydasi tegan bo'lsa, agar qiyin bo'lmasa hurmatli obunachilar, kichkinagina menachani qadrlagan holatda like bosib qo'yasizlar. Kichkinagina menachamiz qadrlagan holatda hurmatli obunachilar kanalimizga a'zo bo'lib qo'yasizlar. Agarlar kommentga yaxshi narsalar yozinglar, sizlarni iltimos qilib qo'yaman. Ukam to'lga periodi motivatsiya berib qo'ysizlar, bormi? Menga vaqti qiziq yo'q. Voha odami, Vodiydami, agar Toshkentdami, qaysi viloyatda mashina bozor bo'lsa, siraz bor bo'lganda videolarda abzorlarni qilaman, narxlarni e'tiborlarga namoyish etaman. Agarlar bizda bitta maqsad bor, odamlarga foydasi tegadigan yaxshi video qilish hamda odamlar arzonroq mashina olsin deb qolamiz. Akalar, sog' bo'lasizlar. Sizlar bilan Muhammad Ali bo'ldi, Zo'r bozor ekanlar.